Ushbu serial O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malikning Alvido bolalik qissasi motivlari asosida suratga olindi. Fahsh kinolarni ko'rib, qizlar nomusini topdaysan. Qurg'idan tortasan. Otang shularni biladimi? Yonidagi dek xotini bo'lsa ham, begona ayollarni ko'rganda sulagini oqizadi. Prosta o'rtoqlarni oldida sharmanda dey, milisama milisa yurish. Bilib turibman. Lekin boshqa iloji yo'q ekan. Oy bola, kim bilan gaplashayotganini bilyapsanmi? Qanaqa muomala bo'ldi? Bilyapsanmi? Bilyapsanmi kim bilan gaplashayotganini? Siz bilan. Tinchlikmi dadasi? Qisqasi, Yildiyorning otasi bugun keladi. Ungacha o'g'liga tushuntirish ishlarini olib borib chiqarib yuborishimiz kerak. Assalomu alaykum o'rtoq mayor. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Pivoxonadaman. Pivoxonadami? Tushunarli. Anavi men aytgan yigitlar bilan gaplashishga harakat qil. Faqat ehtiyotkorlikni qo'ldan boy berma. Xo'p bo'ladi. Kiring. Ruxsat eting o'rtoq mayor. Ruxsat. Oldingizga kelishibdi. Kim? Marhum Mirtillayev singillari. Kiraversin. Kiravering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling singlim. Qani? Keling. O'tiring. Dardingizga sherikman. Hozir sizlarga juda ham qiyin. Qotil topildimi aka? Yo'q hali. Ammo qidiryapmiz, harakat qilyapmiz. Akam birovga azor beradigan inson emas edi. Aksincha, hammaga yordam qo'lini cho'zardi. Nega ilk kechada yo'q? Akangizni izlashga harakat qilmadingiz? Akam ishdan qaytmagan kuni jiyanlari menga aytmabdi. Ertasi kuni dadam kelmadi dedi. Bilasizmi, biz ikkita farzandmiz. Ota-onam o'tib ketishgan. Toshkentda deyarli yaqinlarimiz yo'q. Qarindoshlarini bari Farg'onada yashaydi. Kenoyim ham 4 yil avval saratondan ko'z yumdi. Sizda qandaydir shubha bormi? Akangizni hayoti bilan bog'liq. Yo'q. Lekin avval ham akam bir-ikki marta uyga qaytmagan.
Keyin ishxonasiga telefon qildim. Xo'sh. Telefon qilsam jahli chiqib o'lmasam qaytaman dedi. O'shandan keyin telefon qilmasdim. Akangiz spirtli ichimliklar ichishini bilarmidingiz? Oxirgi paytlar ko'p ichdi. Tushunarli. Rostini aytsam, akamni bu yurishda boshqa ayol bor deb shubha qildim. Ammo u ayol... Xo'sh. Taxminimcha bolalaringa qaramayman degan shekilli. Siz yoki jiyanlaringiz uy atrofida biror bir shubhali shaxsni uchratmaganmisizlar, ko'rmaganmisizlar? Balki qo'ng'iroqlar bo'lgandir. Yo'q. Yana bilmadim. Jiyanlarim kun bo'yi darsda bo'lishadi. Ular maxsus maktabda o'qishadi. Ertalabdan to shomgacha maktabda bo'lishadi. Akam esa har kun 8-9'larda ishdan qaytardi. Tushunarli. Akangizni topish tutishi qanday edi? Ishlaydigan sheriklari haqida ma'lumotga egamisiz? Ishlaydigan sheriklari? Hmm. Bilmadim. Oylikka yashaydigan inson edi. Qo'lida ortiqcha puli bo'lmasdi akam bechorani. Akam unaqa ko'p ichmasdi. Oxirgi paytlarda bilmayman, negadir ko'p ichadigan bo'lib qoldi. Akangiz hamisha sarxush yurgan, shundaymi? Yo'q. Akam o'zini bilmaydigan darajada ko'p ichmasdi, aka. Bilmayman, oxirgi paytlarda o'zgarib qolgandi. Tushunarli. Singlim. Yaratgandan sizga sabr tilaymiz. Biz esa biror yangilik bo'lsa, albatta ogohlantiramiz. Bunday bo'lishini kim bilibdi deysiz, aka? Akam bir paytlar sport bilan shug'ullangan inson edi. Uncha-muncha yigitning unga kuchi yetmasdi. Shunaqa akam, ko'mamiz deb o'ylamagandim. Iltimos. Begunoh go'daklar hurmati. Jinoyatchini jazosiz qoldirmang, akajon. Uch bolani ko'z yoshlari tinch qo'ymaydi. Topamiz. Albatta topamiz, singlim. Jinoyatchilar qochib qutula olmaydi. Topamiz. Rahmat. Rahmat aka. Topamiz. Shef. Ish bitdi. Yaxshi. Razal. Labey. 6 pivasini berib yuborgin. Xo'p. Yo'q, hozir emas. Nima, meni alkash ko'ryapsizmi, aka? A kimdir kelsin? Ulfat topi. Keyin o'tirib otamlashib ichamiz. Hozir muzlatgichda turursin. Mayli, bo'pti. Jab beyzbol ekansan-u, ha? Kecha yo'q. Bilodim o'zi. Juda beyzbol ekanligini. Kecha ko'rgandim. Ha.
Tuppa tuzuk odamni pivasini tortib olganingni. Tuppa tuzuk odamingiz icha olmay qiynalib o'tirgandan keyin nima qilishim kerak edi men? O'zini qiynab nima qiladi? Pulini berdim, oldim. Men tekinga yeb ichadiganlardan emasman. Ivot xalqimizdagi naql bor-ku. Tekin yeyish tanni toza qiladi degan. Bular u nariyoda. Gapni ham olasan-da uka. Menga qara. O'zi qayerdan paydo bo'lding? Bu yerlarda yo'q eding-ku, ha? Paydo bo'lganimizga ancha bo'lgan aka. Agar ko'nsangiz 5-10 kun shu yoqda ishlab tursam. Pasport qo'liga tushishi bilan ishga kirib ketaman. Nima? Qamoqdan chiqdingmi? Ha. Nu? Mandan qo'rqma. Kelishib olamiz. Men o'g'ri emasman o'ki. Yo'q. Faqat azgina qo'lim qichib turadi. Nu, ne strasti? Qo'y. Qo'y ukam. Ana piyolaringni oldi. Bu yerdan tinchgina ketgin, iltimos. O'zi bu yerda ja qo'li qichiydiganlar ko'p. Ha, ikki kishi ichib olishadi, o'zlaricha sherga aylanishadi. Menga tinchlik kerak, ko'pmi? Ano, Munisa zotidan juda to'yganman. Xo'p, bunday bo'lsa, men sizga kerakli odamman. Birorta zo'ravon sizga oliftali zo'ravonlik qilsa, shunda meni to'g'ri qilasiz, bo'l. Muammo yo'q. Nimaga qamalgansan? Yozib qo'yibdi-ku, 204-modda. Modda podayni qayerdan bilaman? Mendan aroqni so'ra, pivoni so'ra, konyakni so'ra. Modda podda deb boshimni ortasan. Ochig'ini aytganda, bezorlik uchun bittasini jag'ini qishaytirib qo'yganman. Tinchib ketgan. Qo'y uka. Sen naqalarga qayishib, balo orttirish menga ham kerak emas, xo'pmi? Ana pivangni olu, ishingni qil. Bor uka, boshimni og'ritma. Mayli. Mayli bo'lmasa bo'lmas. 6 pivoga itdek ishlaydigan ishchi toping unda. Ha. Topaman ham. Tiqilib yotibdi. Sen faqat boshimni og'ritma. Bora qol. Odamni ishdan qoldirasan, ha? Shef. O'ylab ko'ring yana. Yo'q. Kerak emas. Ketgin. Razoq. Qolabey. Beri var pivosini. Hozir. Mumkin mi ortağı başlayalım? Biz o takımadın mı? Siz bilen gaplaşıvasam de geldim. Hoş Salih. Nema hizmet? Mayli mi telefonunuzdan faydalansam? İyi. Nema? O sizin telefonunuz işlemeye kaldı mı? İşlemeye kaldı. Ha ha. Bomazam bemalol. Alo, eshitaman. Murod
murojaat etishga ruxsat eting. Men Mayor Solihman o'rtoq boshliq. Va alaykum assalom. Ishdaman Solihov. Hozir bo'lim boshlig'i Haydar Aliyevichni xonasidan qo'ng'iroq qilyapman. Kecha Keldiyorovning xonadonida tintuv o'tkazganmiz. Xo'sh. 22 gram nasha topildi. Bundan tashqari 2 Sony kamerasi, bir necha zargarlik taqinchoqlari ham topildi. Taxminimcha, bu buyumlarning barchasi o'g'irlangan. Tushunarli. Siz vaziyatga qarab erkin harakatlaning. Agar Keldiyorov aralashguday bo'lsa, o'ziga yomon. Ish nazoratim ostida. Tushunarli o'rtoq boshliq. Uzr, sizni bezovta qildim. Sanjar Keldiyorov. Dadangiz qachon keladi? Kelmaydi. Bugun kelaman degandi-ku. Ha, unda kelgandir. Tushunarli. Oltita pivaga mayli. Roziman. Всё? Тогда 6 та пивоны текинге берасыз? Потом 40 тасын сатып аламан. Нема кыласан? Сатып аламан. Карайын. Сиз мануны сарайыңызды беркитип кетерсиз. Aman qolaman. Odamlarni hojatini chiqarish kerak yoki? Bekor aytibsan. Bor, bor. Yo'qol. Nima men? Ahmoq o'xshaymanmi? Yo peshonamga ahmoq deb yozilganmi? Mayli. Qara buni. Men shundoq hayhot de kafemni shunga qoldirarkanman. Demak sizni ishdan qoldiribman-da. Yana o'ylab ko'ring aka. Yo, men senga bo'ldi-da uka. Juda yaxshi-da. Menga qara. Gaplarimni diqqat bilan eshit. Razoq. Voy bola. Razoq. Voy, qo'lingni ol. Seni hozir. Jojo, sen bola aralashma. Borib. Pivalaringga Shimkent yozuvini yopishtirishda davom et. Biz mana bu xo'jayin bilan ungacha kelishib olamiz. To'g'rimi? Kelishamizmi? Kelishamiz. Bu boshqa gap. Faqat bittagina shartim bor. Pivolaringni xu anov daryodagi ko'prik ostida uzoqroqda sotasan. Bo'ptimi? Qayerda sotishim bilan ishim bo'lmasin. 2 soatdan keyin kelaman. Kechagi o'tirgan joyim bo'sh bo'lsin. Gaplashdik-a? Bo'ldi. Bo'ldi. Gap so'z yo'q. Sog' bo'ling.
Badarınga lanat. Soyib qo'yishiga oz qoldi ya. Qayerdan chiqdi bu? Ormayan boshda ortdi bu. Guli. Guli deyman. Hozir adasi hozir. Mana boryapman. O'g'lingga ayt tez yetib kelsin. Axir u militsiyada-ku. 10 minut bo'ldi qo'yvorishganiga. Tez yetib kelsin. Xo'p, hozir. Iflos, hali men bilan o'ynashadigan bo'ldingmi sen? Pashshada yezib tashlayman hali. Kimga ishonyapti Xayrom? Soliyev, Soliyev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'g'lim, yaxshimisan? Ha, rahmat. Men sizni bu joylarda ko'p ko'raman. Men ham bu yerga tez-tez kelib turaman. Qishlog'imizni qabristonida ota-bobolarimiz, avlod-ajdodlarimiz yotibdi. Hozirgi kunda yoshlarimizga ham hayronmanda. Ota-onalar tirik paytlarida ularni qadriga yetishmaydi. O'tgandan keyin o'sha ota-onalarini qadri uchun xalqqa o'zimni ko'rsatay deb osh beradi, dasturxonlar yozadi. Endi ota-ona o'lib bo'ldi. Alloh rahmat qilsin ularni-yu, shu dasturxonlar qo'yish kerakmidi? Tirikligida qilish kerakmidi-da? Bola-chaqa, aka-uka, yaqinlaringni oldinga chaqirib bir kalima Qur'on o'qiganing yaxshi emasmidi? To'g'ri. Men hayronman, bolam. Men ham shu yerga kelaman, sizni ko'raman. O'zi siz qayerdansiz, o'g'lim? Bu yerlik emasman. Shahardanman. Siz nimabodo bu qishloqlarda, bu qabristonlarda biron yaqin ota avlod, ona avlod, biron yaqinlaringiz bormi? Yo'q. Qabristonda yotgan mana shu marhum sizga kim bo'ladi, bolam? Buvi. Buvijon. Buvi. Oy. Oy, bolam. Oy. Buvi. Oy, onagining urgilsin. Oy, oy jonim. Assalomu alaykum, buvijon. Oy, o'zim urgilay. Buvijon, yaxshi keldingizmi? Ha, yaxshi keldim. O'zing yaxshimisan, bola jonim? Voy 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 voy, seni sog'inib ketdim. Seni sog'inib ketdim, bolam. Men ham sizni sog'indim, buvijon. Ha. Men ham sizni sog'indim. Mana bu uncha sog'indim. Ha. Voy, o'zim o'rgilay, o'zim o'rgilay. Jonim, bolam. O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi. Ha, yaxshi o'qiyapsan? Ha. Ha, yaxshi, yaxshi. Hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q. Ha. Yaxshi. Men senga sen yaxshi ko'rgan olmali pirogdan olib keldim. Mana, mana qara. Ol, ma ol, ol, ol. Ol, ol, ye. Ol. Katta katta yeginda. Ha. Ha, o'g'il bola katta katta yeydi. Tishla, kattaroq tishla. Bu jon meni oyim olib ketadi. Qachon olib ketadi? Ha.
bo'laman. Bilmasam. Unda siz olib keting. Voy bo'laman. Seni jon jon deb olib ketardim, bolam. Lekin men so'radim, berishmadi. Yo'q. Siz qarisiz deyishyapti. Mayli, xafa bo'lma, bolam. Ha, sen mana bu pirogni yeb turgin. Xo'pmi? Xo'p. Men opalaringga ham pirog olib kelganman. Men berib kelaman. Xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Mayli. Bolam? Ha. Bir kun mas bir kun navbat kelib, o'lim haq yodga olamiz. Biz ham shu yerga kelamiz. Shuning uchun bolalarimni hay-haylashiga qaramasdan shu yerga kelaman-u. Lekin yodga olamiz o'lim haq o'tgan bobolarimiz, mamolarimiz, ota-onalarimiz o'zimiz ham borar joyimiz shu. Endi bolam, sizga rahmat. Shuncha kelib yo'l bosib, musofirlik bilan ziyorat qilibsiz. Umringizni Xudo siyoda qilsin o'g'lim. Rahmat. Mayli bolam. Endi men bora qolay. Allohu akbar. Onajonim, tushunsangiz-chi, bolani sizga bera olmaymiz. Buni ustiga siz begona bo'lsangiz. Ismini o'zim qo'yganman. Yuzlari oydek yorug' bo'lsin deb Qamariddin deb qo'yganman. Qanday qilib voz kechib ketaman? Qanday qilib? Onasi qachon keladi-yu, qachon olib ketadi-yu? Jon bolam, bir yo'lini qiling. Ah, yo'lini qiling, jon bolam. Bu gaplarni necha yildan beri eshitib kelamiz, onajon? Buni ustiga siz begona bo'lsangiz. Qo'ying endi. Ammo pirog juda ham shirin bo'pti. Qamariddin. Qamariddin? Qamariddin. Bolam. Nima gap? Ota o'g'li aytdi, menda gaping bor ekan. Tinchlikmi? Xullas. Murodning opasini to'yi aniq bo'ldi. Ha, endi bir dadangiz bilan davrani qizdirib berasiz. Hopiz aka? Bilmadim. Xizmatlarimiz ko'p-ku. Ha, endi o'zingizni taroziga solmang, xalq hopizi bo'lsangiz. Sinfdoshlarga aytdim. Hammasi imkoniyati ko'targancha pulini berishadi. Har holda yosh bola emasmiz. Ha, bu yog'iga erta-indin maktabni tamomlab, institutga topshiramiz ham, o'rtoq. Senlarni to'yana qilmoqchimiz. Aftingni bejab qo'yaman hozir. O'zingiz bo'lsang, o'zingiz bo'lsang. Murodning otasi o'lib ketgan. Oilaviy ahvoli ham yaxshi emas. Shunga sinfdoshlar bilan biroz bo'lsa-da qarashaylik degandim.
dadamga aytaman. Lekin va'da bermayman. Voy bu. Xalq hofizi. Hali to'yga 2 oy bor. Men senga ertaga deyotganim yo'q-ku. Yoki anu to'y yozadigan daftaringlar to'lib ketganmi? Basharingni buzib qo'yaman deyapman. Hofiz aka, o'zingizni bosing. Siz dadangiz bilan gaplashib ko'ring. Biz qolganini sinfdoshlar bilan hal qilib qo'yamiz, xo'p? Kelishdikmi? Yaxshi qoling, Hofiz aka. Qamarjon. Haliga buving bor edi-ku. U meni buvmas. Meni aldadi. Endi kelmasin. Kelmaydi. Chunki u olamdan o'tdi. Ko'zlarini yumib, osmonga uchib ketibdi. Buving rahmatli yaxshi ayol edi. Seni bu yerdan olib ketish uchun oxirgi nafasigacha harakat qildi. Ammo ba'zan bu hayotda insoniylikni bir chekkaga surib, jonsiz qog'ozlarni ustun ko'rishimizga to'g'ri kelar ekan. Osmonlarga uchib ketdingizmi? Bu jon. Kechiring meni. Bu dunyoda sizdan bo'lak mehribonim yo'q edi. Endi siz ham meni tashlab ketdingiz. Demak, meni hech kimga keragim yo'q. O'sha kuni nega pivoxonaga borgandik? Qamarga yo'q, bormaymiz desam ham bo'lardi-ku. Nega Dilfuzaga qiz bolalarning ko'chada yurishi yaxshi emas demadim? Endi bu yog'iga nima bo'ladi? Meni qamab yuborishsa, onamning ahvoli nima kechadi?
Sen bolaning ham tarbiyasini buzgansan deb onamga kun bermasa kerak. Salimchi. Agar u bilan uchrashib qolmaganimda hammasi boshqacha bo'larmidi? Tavba. U ham o'lib qolsa, yuzida rang ham qolmabdi. G'alati bo'lib qolgan. Ammo Qamar hali ham o'sha-o'sha. Pinagini ham buzmaydi. Kim mana shu tenglamani to'g'ri yechib bera olsa, yozma ishdan ozod qilaman. Men urib ko'raman, ustoz. Yaxshi, chiqa qo. O, havaskorimiz chiqdi. Chochib tashidi hozir. Hozir sen ham chiqasan. Ha, xo'p. Bu o'tirishda Dubay yoki Londonga uchib ketdingmi? Keldi yorib bilan bunchalik qiziqib qoldi. Polkovnik tomonidan unga yangi jinoyat ishi bo'yicha topshiruv berilgan. Marhum bilan Sanjar Keldi yorib tanish bo'lishgan ekan. Sanjarni u qotillikni bu yerda emas. Bir ovloqroq joyda qilgan bo'lardi. Demak, qotil boshqa. Nimaga Qamar uni shifokorga olib bormayapti? Axir ochiq yara o'z-o'zidan bitib qolmaydi-ku. Joy bo'shatish kerak. Erta-perta kelarsan, polvon. Assalomu alaykum, avdob bo'lavikni shiddat bilan kuzatib borayotganingiz muxlislar. Bu serialni ko'ryapsiz, demak sizga yoqyapti. Ha, aytgancha o'zim obrazimga kelsam. Kapitan buni o'zingizcha yomon ko'rmaydi. Endi gapirib o'tirmayman, voqeani kuzatib boringlar. Aslida yomon inson emas. Sog' bo'ling, ekran orqali ko'rishguncha.